O'zbekiston Superligasining ikkita grand jamoalari Qarshi shahridagi markaziy stadionga chiqib kelishmoqda. Qarshining Masaf jamoasi Olmaliqning OKMK jamoasiga mezbonlik qiladi. Qizil rangli libosda Masaf jamoasi a'zolari, ko'k rangli libosda esa OKMK jamoasi futbolchilari harakat qilishadi. O'yindan albatta ko'pchilik bugun O'zbekiston chempionati, o'zi aytishadiki, O'zbekiston terma jamoasini o'yiniga baho bersangiz, o'sha mamlakatning ichki chempionatiga ko'ramiz. Ko'ramiz, bu esa joylashuvlar Nasaf jamoasida mana shunday. Bu esa OKMK jamoasi tarkibi, demak, o'rtasidagi bog'liqlik mana o'yindan oldin kerak, bu kerak. Hech narsa xayolga kelmaydi, hattoki o'sha uyali telefonlarni ham ko'tarishmaydi, hech kim bilan ishi bo'lmaydi. Demak, moqta qarshilik futbol ishqibozlari qanday chiroyli tarzda to'p yo'nalishi o'zgartirildi, lekin darvozabonga ham tasanno. Yana Nasafning 3 futbolchisi OKMKning to'r futbolchisiga qarshi chiqishadimi? Zo'r pas Sadiqov o'ng qanotga zarba berish mumkin. Cholovich aldab o'tdi, to'p jarima maydonchasi ichida, yaxshi imkoniyat bor, zarbami bu, uzatdi, zarba, gol! Gol! Juda chiroyli kombinatsiya va Nasaf uchrashuvda hisobni ochmoqda. Eng bo'yi past bo'lgan Siddiqov gol uryapti hozir. Cholovich, Stepan Cholovichning goli bu. Qanday qilib himoyachini aldab o'tib ketdi, o'zi qo'li berdi, Evning xursandchiligi. Tezkor gol ko'rdik va endi uchrashuv yonadi endi. Ajdarlar! Gol urgan futbolchi albatta tabriklab qo'yish kerak. Xo'p, Javohir Sidiqovda o'zi bitta goli bor edi, bu ikkinchisi. Rahmat translyatsiya resurslariga, qani ko'ramiz. Sidiqovning o'zi boshlab berdi. Cholovich nima qildi, qarang. O'nga to'xtatadi, chapga va hozir shush. To'pronlarga qarang, qarang. Cholovichning xatti-harakatlariga e'tibor bering. Qarang, yiqitdi. To'pni oshiraman deb birinchi urinishda mana shu yerda yiqitib ketdi-da Rustamov. Rustamov o'rnidan turib faqatgina tomosha qildi xolos. Bu Cholovichning tajribasi. Sizdiqov aynan u tomonga juda katta ustunlik bo'ladi. Masaf futbolchilari to'pni yo'qotishdi. OKMKda esa yaxshi imkoniyat bor. Darvoza tomon. To'p tepildi, himoyachi va darvozabon bir-biriga xalaqit qilib qolishdi. Igor Golban ko'rmadim deyapti, yelkan bilan turtilib ketdim. Qani ko'ringchi, qanaqa ko'rmadim. Bir Jamol Qosimovdan uzatma. Ha, to'pni qaytardi darvozabon va Igor Golbanga to'p tekkan qoldi. Maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Qo'liga tegdimi? Qosimov orqaga Sherigin chaqirdi, Ahmad Aliyev. Pastdan zarba. Javohir Siddiqov qirdi, yana xato. Ketma-ket ikkinchi imkoniyat bor, bosh bilan zarba. Penalti qo'ymoqda, to'p himoyachining qo'liga tegdi deb baholandi. G'ayrat Jo'rayev penalti qo'ymoqda. OKMK jamoasi futbolchilari tortishyapti va hozir vardagilar endi majburlar vaziyatni qayta va qayta ko'rishga. Yana bitta vaziyat. Jalol Qosimov e'tiroz bildiryapti. Orqada turgan edi-ku. Qanday qilib ko'rdi u vaziyatni? Va keyin himoyachi ham yo'q, tegmadi mening. Shoshmay turinglar, ko'rib chiqamiz. Ko'ramiz. Xo'p, demak, to'p uchun o'ynaldi. Bu yerda esa xatoga yo'l qo'ydi OKMK futbolchisi. Tegmaganga o'xshadi birinchi ko'rinishda to'p futbolchini. Bu yerda esa tekkanga o'xshayapti. Chunki hozir ko'raylik. Ha, tekkanga o'xshayapti endi. Bosh bilan zarba berilganda to'p darvoza tomonga ketishi kerak. O'tib boryapti, hushtak chalindi. Siddiqov
Vaili Asaf gol. 2-0. 42 daqiqaga yoziladi. 42 o'tib bo'lmasdan Siddiqovdan dubl. Terma jamoaning bir qator o'sha yoshdagi terma jamoamiz o'ynagan, ishonchni oqlagan, anchadan beri ko'zga tashlanmayotgan edi. Bugungi uchrashuvda 2 ta gol urdi va o'zining gollarining sonini 3 taga yetkazib oldi. 2-0. Men biz referee time ko'rsatuvidan aldab qo'ydi hozir. Alohida ko'ramiz. Alohida ko'rib chiqamiz. Mutaxassis keladi. Shu chap qo'li Panenko uslubida uribdi. Chap qo'li tabiiy holatda emas edi. Ko'tarilgan edi. To'p yo'nalishini aynan chap qo'li o'zgartirdi deb baholanishdi. Cholovich darvozabon bilan yakka-yakka chiqib bormoqda. Darvozabonning oyoqlari orasidan gol urmoqchi bo'ldi hozir. Kuchli ham zarba bermadi. Darvozabonning oyoqlari orasidan to'pni o'tkazmoqchi bo'ldi. Chiroyli pas Gigauridan. Ko'ring, ko'tarsa ham bo'lardi to'pni. Intirish menimcha yaxshiroq. Yo'q, chap qanotga to'p yetkazib berildi. G'iyosov oldinga qarab boryapti, sherigini ko'rdi. Zarba! Bu uzatma emas edi. Darvoza tomon yo'naltirilgan zarba. Igor Goldman to'pga to'g'anoq bo'ldi. Mirjamol Qosimov yana bir uzatma. Chiroyli pas, xavfli vaziyat, zarba. Qanday qilib endi yaqin ofsayd bor ekan. Yaqin masofadan turib gol ura olmayapti. OKMK jamoasi a'zolari, lekin ofsayd bor ekan Mirjamol Qosimov. Mana bu pallaga kelib esa hakam tomonidan qo'shib berilgan 7 daqiqa ham o'tib bo'ldi. G'ayrat Jo'rayev birinchi bo'limga yakun yasab bermoqda. Ancha qiziqarli futbolni biz guvohi bo'layapmiz. Masaf 2-0 hisobida oldinda bormoqda. 9-chi daqiqada Javohir Siddiqov hisobni ochgan bo'lsa, 42-chi daqiqada uning o'zi penaltidan unumli foydalanib hisobni mana shu ko'rinishga olib keldi. Shavkat Rahmatov, zaxira hakami Ma'mur Ilhomov OKMK chap qanotdan hujumga zo'r beryapti. Yaxshi imkoniyat. Qanday qilib hozir juda yaxshi vaziyatdan foydalana olisha olmadi. Aziz Xolmurodov, zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Qosimov chap qanotda yana o'zi to'pni qabul qilib oldi. Sardor Rahmonovga sariq kartochka ko'rsatildi. Abduxoliqov zarba. Darvozabon to'pni ushlab oldi. Ilyosov yaxshi o'ynadi. Va OKMK jamoasi a'zolari shoshilishmoqda. Vaqt bor hali. Chunki qo'shdi 30 soniya, 40 soniya va G'ayrat Jo'rayev uchrashuvga yakun yasab bermoqda. Nasaf hamda OKMK jamoalari o'rtasidagi bahs 2-0 hisobida peshqadam jamoaning g'alabasi bilan yakunlandi. Ikkala gol ham Javohir Siddiqov hisobiga yozildi. Birini o'yinda boshi bilan urdi, ikkinchisini penaltidan va menimcha uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi ham Javohir Siddiqov bo'ldi. Yana bir bor qarshilik futbol ishqibozlarini tabriklaymiz. Nasaf chempionlikka yaqin va men ta'kidlab o'tdim, keyingi uchrashuvni Bunyodkor jamoasi bilan o'tkazadi. Biz Nasaf jamoasiga Elit Osiyo Chempionlar Ligasida ham g'alabalar tilab qolamiz. OKMK jamoasiga ham keyingi o'yinlarda omad va zafarlar tilaymiz. Qadrli do'stlar, O'zbekiston Super Ligasi bahslarini kuzatishda davom eting. Uchrashuvni Murod Rizayev saqlab bordi. Mana shunday futbol bellashuvlari uchun hamisha bor bo'ling, sog' bo'ling, salomat bo'ling.